Salom, men 36 da ajrashganman, bolam yo'q. Yana turmushga chiqishim qiyin bo'lyapti. Nima qilsam bo'ladi? Nima niyat qilsam boshqalarga bo'lyapti. Mana hozir o'zingizni yozganlaringizdan o'zingiz aytib turibsizki, nima niyat qilsam boshqalarda bo'lyapti. Demak, bu sizni dasturingiz. Ya'ni siz shu narsaga ishonasiz. O'zingizga aslida koinotning tortishish qonuni bo'yicha sizni hozir qilayotgan ishingiz, sizni mana o'ylayotgan fikr xayolingiz va o'ylayotgan dasturlaringiz sizni natijaga olib chiqmasligining sababi bor. Bilasizmi, agarda inson biror bir narsani juda ham xohlasa, juda xohlasa, o'sha inson yonidagi tanishlarda o'sha narsalarni bo'layotganligini his qiladi, ko'radi. Mana xuddi siz aytganingizdek, nimani niyat qilsam boshqalarda bo'lyapti. Bu nimani anglatyapti? Bu degani sizni o'sha insonlar o'rniga ko'tarilganingizni anglatyapti. Ya'ni o'sha uravinga, o'sha to'lqinga, o'sha valnaga qo'shilganingizni anglatyapti. Endi e'tibor bering, bu yerda juda katta xatolik, katta xatolik. Inson o'sha valnaga qo'shilganda, ya'ni atrofdagi odamlarda o'zi istagan narsani amalga oshayotganini ko'rganda, uning qalbida og'riq paydo bo'ladi. Ya'ni men niyat qilyapman. Man orzu qilyapman, lekin mana bunda paydo bo'lyapti shu narsa. Man orzu qilyapman, lekin bunda paydo bo'lyapti va o'zi anglamagan holda unda g'ayrlik paydo bo'ladi. Og'riq paydo bo'ladi. Uni qalbi og'riydi. Ya'ni men orzu qilyapman, lekin mana men bu mashinani olmoqchiman, mana do'stim bu mashinani oldi, mana bu mashinani oldi, mana bu mashinani oldi. Men xohlagan narsani ularga beryapti, xudomanga bermayapti dedi-da, qalbida xafagarchilik paydo bo'ladi. Va xafagarchilik paydo bo'lgandan keyin oy himoyani yoqadi. Oy himoyani yoqqandan keyin o'sha maqsadga erishish yana ham qiyinlashadi. Xo'sh, nima qilish kerak? Bu nimani anglatadi? Qachonki biz nimanidir olishni istasak, orzu qilsak va u orzu bizni atrofdagi insonlarda bo'lyaptimi, biz xursand bo'lishimiz kerak. Nega? Chunki demak, biz o'sha to'lqinga kirdik, ya'ni o'sha valnaga qo'shildik. O'sha to'lqinda biz, o'sha energiyada biz. Qachonki biz o'sha to'lqinga, o'sha valnaga qo'shilganimiz uchun xursand bo'lsak, ya'ni ko'rsatsak Allohga, ko'rsatsak ongimizga, voy, atrofdagilarim mana shu men istagan narsalarni olyapti, men istagan orzularim ularda ro'y beryapti. Demak, meni ham orzuim ro'y berishiga oz vaqt qoldi. Demak, men ham orzuimga yaqinlashibman. Chunki men o'sha insonlar bilan bir to'lqindaman. O'sha insonlar bilan bir energetikaga bog'liqman, bitta energiyaman desa, o'sha narsa o'shani hayotiga tezroq kirib keladi, chunki tortishish qonuni yana ham kuchli ishlashni boshlaydi. Agarda nega Alloh men istagan narsa qo'shnimda bo'lyapti? Nega Alloh men istagan narsa dugonamda, do'stimda bo'lyapti, menda bo'lmayapti? Men xafaman, meni qalbim og'riyapti, menda u bo'lyapti, men ichki xiralik bo'lyapti, shifoladim g'ayrlik bo'lyapti desa, unda oy sirasi himoya qobig'ini yopadi. Chunki oyning vazifasi bizni himoya qilish. Energetik o'rinda himoya qobig'i yopiladi va biz u to'lqinda pastga tushib ketamiz yana. Ya'ni o'sha harakat qilib ko'tarilgan to'lqinimizdan pastga tushib ketamiz. Va yana qaytib juda ham ko'p harakat qilishimiz kerak bo'ladi o'sha to'lqinga ko'tarilish uchun. Chunki oy himoyani ochishi qiyin bo'ladi. U bir himoyani yopdimi, mana bunda yopiladi deb himoya. Keyin himoya ochilishi qiyin bo'ladi. Bunday vaqtda keyin haligi inson o'z g'ayrliklari, o'z negativ o'y-xayol fikrlari, o'zini dil og'riqlari ichida sog'lomsiz bo'lishni boshlaydi. Ya'ni u sog'lomsiz bo'ladi. Chunki bu sog'lomsizlik, xafachiliklar, qasd, nafrat, g'ayrlik, bular barisi yomon sog'lomsizliklar. Demak, tepada tushuntirib o'tganimdek, xursand bo'ling. Siz o'sha to'lqinga yetibsiz, ya'ni siz o'sha uravinga ko'tarilibsiz, o'sha valnada ekansiz, xursand bo'ling. Ya'ni o'sha atrofingizda bo'lyaptimi? Bu degani tez orada sizda ham bo'ladi degan. Va o'shani ongingizga ko'rsating. Mana menda ham, xuddi xolisa menda ham bo'ladi. Mana xuddi xolisa menda ham bo'ladi. Mana ularda bo'lyapti-ku. Ongingizga tasdiqni ko'rsating. Mana bunda bo'ldi-ku. Mana bunda bo'ldi-ku. Mana bunda bo'lyapti-ku. Demak, menda ham bo'ladi. Tushunyapsizmi? Mana bu to'g'ri yo'l. Agar mana shu yo'ldan borsangiz, albatta maqsadingizga erishasiz, niyatingizga erishasiz. Albatta
tasavvur gücüdən faydalanın, özünüz istəyən insanga turmuş keçirganingizni, baxtli hayat keçirətganingizni, baxtli kelinigənligingizni tasavvur qiling va o'sha atrofingizdagi qizlar turmushga chiqishni boshlasa xursand bo'ling. Voy, demak, mana meni ham turmushga chiqishimga oz vaqt qoldi. Ura, men xursandman deb ich-ichingizdan haqiqiy xursand bo'ling. Hali yolg'on akasi xursand bo'lish emas, aynan haqiqiy xursand bo'lish kerak. Agarda eplay olmasangiz, qo'lingizdan kelmasa, unda albatta bizning ilohiy ayol treningimizga keling. Chunki ilohiy ayol treningimizda aynan sizga o'xshagan ayollarga yordam beradigan kuchli texnikalar bor. Undan tashqari ichki guruhda siz mana shunday bir oila bilan birgalikda bo'lasiz. O'zingizga o'xshab, yuqori natijalarga intiladigan ayollar bilan birga bo'lasiz va birgalikda natijaga chiqish osonroq bo'ladi. Xuddi bizning o'quvchilarimiz hozir natijalarga chiqayotgandek, siz ham tez orada o'zingiz istagan natijaga chiqa olasiz inshaalloh.